siz terma jamoamizga o'sha muxlislik qilgan o'yinlarda g'alabalar mag'lubiyatlar yetarlicha bo'lgan lekin o'sha mayli endi g'alabalar o'z yo'liga sizga eng alam qilgan uchrashuvni eslay olasizmi sizga muxlis sifatida juda judayam alam qilgan uchrashuv terma jamoamiz ishtirok alam qilgan alam qilgan uchrashuvlar o'zi ko'p bo'lgan eng alam qilgani aytaylik bunaqa deylik jamoaviy o'yin bilan yutqazib jahon chempionatiga chiqolmaganlarimiz yoki osiyo chempionlar ligasida guruh boshida qolib ketgan ular mayli man jigarlarim uchun ukalarim uchun endi o'sib kelayotgan futbolga endi qadam tashlab hayotda futbolchi bo'layotgan ukalarim uchun alam qilgan bitta o'yin bor chunki man o'zimni o'ylayman lekin man atrofimdagi odamlarni ham ko'proq o'ylaymanda tailand mochinov murabbiy 16 olti yoshlilar osiyo chempionati bundan oldingi guruh bosqichida hamma komandalar tilka porasini chiqarib tashladi chunki mo'chinov juda ham yaxshi komanda yiqgan haqiqiy 16 yoshliklarni yiqqan haqiqiy haqiqiy ichida haligi o'qlangani yo'q mo'chinov xuddi bir pas o'ynaydida u pas o'ynab hozir kombinatsion futbol kombinatsion futbol olib borib katta xulosini ko'rsatib keladi hammani yutdi biri tur finalga chiqdi chorak finalga chiqdi keyingisi yarim final endi ужe uni yutsa jahon chempionatiga chiqadi e, manimcha mangala stadionimidi yoki bitta stadion hali eslomayman nd bunga bir o'n yildan oshib ketdi o'sha bolalar ko'zida qon quyosh chiqib turibdi bugun bizni kun shunday stadionga kelishimizdan yarim soat oldin yomg'ir boshlanyapti yomg'ir borgan sari kuchayib bordi shu darajada xuddi bir chelakda quygandak yomg'ir u maydonda bilchillab shuncha suvda u maydonda hech qanaqasi mumkin emas biz o'yladik keldik maydonga kirdik yuz foiz rajamangala stadioni endi esladim o'sha stadionda o'ynab bo'lmaydi afrikani hech qanaqangi qonuni bilan man o'yladim hozir bu o'yin qoldiriladi biz ertaga endi o'ynaymiz dedim oldindan chunki bizni samolyotimizni biletlari ham hamma narsa tayyorda keyingi et etaplarga bir vaqtda o'yin boshlanyapti hushtak cholyapti man hayron qoldim chunki stadionni ahvoli standartga <laughs> javob bermaydi nafaqat standartga рост oxirigacha aytdik o'yin boshlanyapti man qarayapman futbol federatsiyasidan mutasaddi shaxs kelgan u lavozimda o'tirib ishlaydigan odam u bemalol haqqi bor pastga tushib hey to'xtat bu birinchidan jarohat olinadigan o'yin ikkinchidan afrikani o'zini qonunlari bor kopto birinchi tepaga tashaladi pastga tushib sakrash kerak sakramasa u o'yin bo'lmaydi bu bir ikkinchi kriteriya koptonni dumala dumalatish kerak dumalamasa bu o'yin bo'lmaydi kerak bo'lsa komandani olib chiqib ketish kerak edi o'sha o'yinda lekin bizni o'sha paytdagi futbolda ishlagan o'sha bo'lim rahbari maydondan pastga tushmadi afkni xodimlariga pretenziya qilmadi bizni bolalarimiz majbur bo'ldi o'ynashga suriyaga qarshi suriyani bolalari ikki metr ikki metrdan bilasiz ularda pasportni xohlagan kun borib olishingiz mumkin man u mamlakatda bo'lganman ahvolini ham ko'rganman qanaqaligini xohlasa o'n beshga kirgandan keyin borib turib man o'n ikkiga kirganman deb metr ham olaveradi o'zi to tug'ilib o'sguncha ham hech narsa hujjat olmaydi uh, demlar o'qilangan o'qlangan ko'rinib turibdi hammasi soqol mo'ylov qo'ygan o'n olti yoshli bolalar past beryapti uzoqdan bizni bil ki bolalar bilchillab kelguncha ba'dagi zovdai burib borib bizga gol uryapti o'sha o'yinda uchu birmi to'rt ikki manimcha yutqazdik manga alam qilgan o'sha o'yin bo'ldi nimaga alam qildi bizni o'sha bolalar jahon chempionatiga munosib bolalar edi o'sha bolalar ham hozir ko'rsa buni eslaydi juda yig'laganman o'sha o'yinda uncha muncha narsaga yig'lamaganman yig'laganman o'sha o'yinda nimaga yig'laganman o'sha bizni mutasaddi o'sha futbol federatsiyasidan borgan shaxs vipda o'tirishni o'ziga afzal ko'rgan pastga tushib afrika bilan sport qilishni mana bunaqaga borib man bu bolalarni o'ynatmayman bu bolalar bo'lmaydi bu yerda o'ynashga jarohatli debuturib olsa bo'lardi afrikaga o'tkazish kerak chunki afrikani har bir kuni pul o'sha o'yinni o'tkazmasa ertasiga yana malayziyaga talantga pul to'lab berish kerak bir narsa qilish kerak nima qilib bo'lsa ham musobaqani o'tkazish kerak o'sha yerda oyoq tirab olsa bo'lardi o'sha odam lekin u odam oyoq tira olmadi u yerda turdi o'sha mag'lubiyat garchi kichik mag'lubiyat bu o'n olti yoshlilar jahon chempionatiga chiqmasa chiqmabdi bo'lgan mag'lubiyat lekin manga o'sha bolalar o'sha o'sha o'n olti yoshli bolalarni ko'zidagi o'ti so'nganiga o'sha bolalarni yig'laganiga yana ham alam qiladigan nima bo'lgan bilasizmi birinchi taym tugayapti suriya urush bo'lyapti mamlakatda kirib ketyapti ikkinchi tamga chiqyapti ipidan ignasigacha almashgan kiyimlari mixday chiroyli bizni bolalar chiqib kelyapti suvga tushgan mishiqdek shilta o'sha kiyimlarida faqat şey. olib bundoq siqilgan boshqatdan kiyishgan chiqib kelishyapti tushunyapsizmi man o'shanda shunaqangi alam qilgan bizni bolalar bu alamli narsada bu bu yutqazish emas mayli jahon chempionatiga chiqmadik o'shanda bizni bolalarni xor qilishganda o'sha o'yinda xor qilishgan mana ukungi nimada ham oti nima edi yuz ming dollar ilib qo'ygan degan intervyularni ko'rdimi o'sha odamlar ham bor bordi o'sha payt tushunyapsizmi to'g'risi tushunmadim endi o'shalarga telefon qilgan odamlar o'sha payt o'shalar hmm, hmm, hmm. ham bo'lishi mumkin tushunyapsizmi o'shalar o'sha tushunyapsizmi o'sha odam o'sha yerda o'tirdi tushmadi pastga vipda u kishi o'zi tilni ham bilmaydi lekin o'shanda borib o'sha tarafini olib bolalar bilan qilganda o'sha bolalarni g'urun ertasi kuni unaqa suriyani beshta urardi darvozasiga bizni bolalar o'zini kombinatsion futbol o'ynashganda ular водный uh, polo o'ynashdida a ular nimani hisobiga yutdi o'zini govdasini hisobiga uzun pastlarni hisobiga bolalarn turtib borib bo'lsa ham urib yutdi ayniqsa bitta avaz ohum degani yaqinda ko'rib qoldimda behazil boru oldimdan chiqmayapti shu odam